Beruniy tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 10-sinfli umumiy o'rta ta'lim maktabining boshlang'ich sinf o'qituvchisi Qazina Hajjaliyeva ushbu maktabda 30 yildan buyon faoliyat yuritib keladi. U faoliyati davomida 7 marotaba boshlang'ich sinf o'quvchilarini qabul qilib, 4-sinfgacha bo'lgan davrda ta'lim-tarbiya bergan. Bu yil ularning 7-chi marotaba 2019-yilda boshlang'ich 1-sinfga qabul qilgan o'quvchilari boshlang'ich 4-sinfni tugatadi. 2019 yılından bastap, men baldarımdı birinci sınıfka kabıldap aldım. 4 yıl boyu kolumdan kelgenşe bilim nərimin susundattım. Qazır baldarım atanalarına mirimdi, bir önegeli baldar bop jetisti. Endigi jağında da baldarım Özbekistan kelejegin büyük köterüşü, bayrağın joğarı köterüşü oqışılar bop jetiske senim bildiremin. Bugün osu okuşlarımın birgelikte Qosh bol bastaushim attı merekelik keşesini ötkizbekşimiz. Oğan atanalarına, ustazlarına, özlerinin kolundan kelgen önerlerin dayındap kelgen solardı ötürüp jiberemiz. Qozoq tilida ta'lim beruvchi ushbu maktabning 4-A sinf o'quvchilari 4 yil davomida boshlang'ich savodlarni ustozlari yordamida chiqarishdi. Abay Qunanbayevning Asempaz bo'lma ernege o'lingini aytib beraman. Asempaz bo'lma ernege, unerpaz bo'lsang arqalan, sendek bir kirpichni nege ketigin tapta barqalan. Qayrat bilan aql yo'l topar. Qashqanga da quvganga, adolat shafqat kimde bor? Sol zarasar tuğanga. Bastapqa ekeu soñğısız. Bite qalsa qazaqqa, aldın jalın artın muz, barar edin qay jaqqa. Paydanı körsen basırıp, maqtandı izdep qay qalma. Miningdi urlar jasırıp, maydanğa tüspey bay qalma. Qılım tappay maqtanba, orın tappay baptanba, qumarlanıp şattanba, oynap bosqa külüge. Bes nərseden qaşıq bol, bes nərsege asıq bol. Adam bolam deseniz, tileuñ ömirin aldında. Оған қайғы жесеңіз, талап еңбек терең ой, қанағат рақым ойлап қой. Бес асыл іс көнсеңіз, жамандық көрсең нашатлы, суытып көңіл тисаңыз, оны ойға жесаңыз, ғылым болмай немене, балалықты қисаңыз, болмасаңда ұқсатпақ, бір ғылымды көрсеңіз, ондай болмақ қайда деп айтпа ғылым шешеңіз. 4 yil davomida ilik ustozlari tomonidan olgan bilim va tarbiyalarini bugun ular Xayr ilik ustozim tadbirida namoyish qilishdi. Tadbir O'zbekiston va Qoraqalpog'iston Respublikasi davlat madhiyalari bilan boshlandi. Tadbirda so'zga chiqqan maktab direktori boshlang'ich sinfni tugatayotgan o'quvchilarga omad tiladilar. O'quvchilar sahnada qo'liga qog'oz qalam ushlatib, yozishni, chizishni, sanashni, o'qishni o'rgatgan birinchi o'qituvchilarga rahmatlar aytishdi. Ularning ota-onalari ham farzandlarining birinchi o'qituvchisiga o'z minnatdorchiligini bildirib, rahmatlar aytishdi. Qalbida ulkan hayajon va ulkan orzular qilayotgan o'quvchilar bayramona kuy-qo'shiqlarga mahorat bilan raqslar ijro qilib, barchaga a'lo kayfiyat ulashdilar. So'nggi yillarda mamlakatimizda tibbiyot sohasiga katta e'tibor qaratilmoqda. Ana shunday e'tibor samarasida bugun Beruniy tumanida zamonaviy Doctors House xususiy klinikasi faoliyat yuritmoqda. Ushbu klinika bugungi kunda aholi salomatligini asrash va tiklashda samarali xizmat ko'rsatmoqda.